Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan Halilov. Так, bolalar, mana shu akkauntni man sizlarga tekinga bermoqchiman. Qo'lga ko'tim bilan o'tirgim keladi. Bilmayman, muzday joy topish. Muzmi, nimadir kerak menga. Yomon ham yonyapti. Yomon. Buning uchun shartlar bajarsanglar, mana shu akkaunt tekinga olishlaring mumkin. Shartini oxiriga aytaman, ungacha akkauntni bir. Так. Mifik kiyim bitta. Так, kaskalar bor. Oltita kaska bor ekan. Mana quyon kaska ham bor. Xohlasanglar. Mifik bosh kiyim. Ikkita mifik bosh kiyim bor ekan. Ko'zoynaklar yettita. Maskalar bor ekan. Mana TDM setlar bor, xohlasanglar. TDMchilar uchun ryukzak, to'rtta ryukzak bor ekan. Shortiklar, TDM shortik bor. Xohlasanglar bu shortik bor. Oyoq kiyim mana bu bor ekan. Оружия lardan. Так. Bu skin ekan. Прокачка. Так, прокачка. Mana ikkita прокачка si bor ekan. Eng qizig'i, RP olingan, RPni missiyalari hali shu turibdi. Mana UClaring bemalol qaytarib olib, keyingi RPga ozroq donat qilsanglar, keyingi RPni ham sota olasizlar. Bunga mana UClariga turibdi. RP hali 100 ham qilinmagan. Samolyot, mashina. UAZga skin yo'q ekan. Так, bunga yo'q ekan. Sedanga mana bu olingan bu. Mototsikl, motorama yo'q. Так, bagiga ikkita bagiga skin bor ekan. Так, emotsiyalar. Bu bor ekan, bu bor ekan. Uchinchi sezon bor ekan. Parashyut, Fravn parashyuti bor. Granataga bor. Koktel moltaga yo'q ekan. Так, bitta material bu. 31 ta premium kupon bor ekan. Super kardi monetkasi bor ekan. 5 ta mayda material bor ekan. Mana bitta ID karta ham bor, bolalar, xohlagan odam o'zini nik olaveradi. Toza, bolalar. Mana hech narsa ulanmagan Google akkaunt. Xohlasanglar men telefon raqam beraman. O'zlaring telefon raqamlaringni kiritib olib, o'zlaring qila olasizlar. Buni yutish uchun, bolalar, bitta sharti: kanalga a'zo bo'lasizlar, like bosasizlar, kommentariyaga nimadir deb so'z yozdirasizlar. O'sha kommentariyaga so'z yozgan odam eng ko'p like yig'sa, mana shu akkaunt o'shaniki bo'ladi. Mana leveli 42 leveli, donatorskiy daraja 23. Menimcha yomon akkaunt emas, bolalar. Bemalol o'ynasanglar, maza qilib o'ynasanglar. UCC ham bor, bolalar. Kiringlar, yutinglar. Bemalol mana shu akkauntni sizlarga bo'lishi mumkin. To'g'ri, endi ja katta kuchli emas, lekin yo'q joydan bitta akkauntli bo'lsanglar, menimcha bu hammaga ham yoqsa kerak. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.